Kecha kelgundir devon, ulsar bu gulro kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Lahza-lahza chiqdim u chiqdim yo'lingda intizor keldi jon ozimga yo'q shohlar ko'rmadi. Orzidik oydin yetganda gal endi ehtiyot ro'zg'orimdek ham o'lganda qorong'u kelmadi. Ul parivash hajridim kim yig'ladim devona bor kimsa bormi kim anga ko'rganda kulgu kelmadi. Men Jizzax viloyati Sharof Rashid tumanidagi 5-uy o'rta ta'lim maktabining ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi Gulchehra Namozboyeva. Xalq ta'limi vazirining buyuk bobomiz Alisher Navoiy tavalludining 580 yilligiga bag'ishlangan chaqiruvga qo'shilaman va respublikamizdagi barcha ustozlarni mana shu chaqiruvga qo'shishga taklif etib qolaman.